Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Ko'chatlarimiz mana holatini ko'ringlar. Uzlar shamollamasini paket ko'ra, cho'tcha qilib, пакетка qilyapmiz. Yo заказ larga bu sortda super kamli baxmal xurmolar qimmat pulga olyapti klientlarimiz. Bunaqa vataga o'ranib mana olib keling kamerani. Bunaqa vataga o'ranib ildizlarni jo'natyapmiz ko'chatni. Shamollamasin. Ko'rdi, ko'chatni olib eksa, xudo xohlasa, hammasi to'kiladi. Mana shunaqa holatda qilib jo'natyapmiz. Ko'chatlar holati mana shunaqa, bemalol заказ qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Mana ishonmagan negativlarga mana ildizi lattaga o'ralgan. Ko'rindimi? Bunaqa laboda tashlab kelaman, tom ochiq mashina tashlab kelaman degan gap yo'q. Qimmat pulga olyapsizlar, bog' bo'lsin, sotib sizlar ham daromad olinglar. Damas tobora tashlab kelamiz. Bunaqa oldi qochdi ish yo'q bizda. Hammasi конкретный bo'ladi. Videoga like bosib qo'yasizlar. Ko'chat ekanman degan do'stlarga videoni tashlab qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.